mana shunaqangi reality holatdan boshlaymiz. Ertalab emas. Hozir Xalid ham, Amina ham uxlab turdi. Endi ikkalasiga kiydirib olmam. Kстати, uyimizda qaynonamga mahso berganlar Xalidga. O'shani hozir kiydiraman. O'zim esa jingali boshlab qo'yganman tegini, lekin ulgurmadim qilishga. Ke Xalid kiyamiz. Daryoda Amina yotibdi. Hozir tezgina hamma joylarni yig'ib olaman. Kстати, Xalidga daryoda ovqat solib qo'yganman, pishirishga chuchvarab pishiraman ertalabga. Shunaqa gaplar. Kстати, men Aminaga уже прикорм boshlaganman. Qo'shimcha ovqatni. Hozir Nestle'ning risovый kashasini beraman. Kuniga bir qoshiqdan ozgina. Ovishlarni ham berib turibman. Xalidga mana keyilik ustinga. Надеюсь, ovozim yaxshi ishlayapti, chunki mikrofonsiz yozyapman, kamerani o'ziga. Aychi kuku. Bo'ldi, давай, ketdik tur ovqat yeyishga. Kстати, vitamin D ichirish kerak har kuni. Hozir vitamin D ichiraman. Esim tushib qoldi. Xalid mikrofonimni so'rab yonimga keldi. Xalid, bir pas turib beraman, xo'p. Amino, yig'lama. Bizning haqiqiy tongimiz. Hozir ikkalasi ham qorni ochdi, ikkalasiga hozir ovqat beraman. Sen oyoq surilib tur, shunda men kirib olib anaqa qilib olay. Yordam ber, var naryodan ushab tur. O, pasrog'idan ushab tur, Xalid. Voy, rahmat. Oh. Ana. Amma ke oyna ham ochib qo'yamiz pas. Provetrit qilamiz xonalarni. Voy, muncha shirinsa, Xalid, muncha shirinsa. Xullas, pitlichkani o'chiribman. Xalidga beraman buni. Voy, Amina dumalab ketdi, qara. Amina dumalayapti. Qani Aminam prostinasi? Aminam prostinasi qani? Yotqizishga. Ilonkasi. Yana. Amin yonimga yotqizib o'ynaysan Amina bilan. Biram yaxshi ko'raman. Ertalablari turib, ikkalasini chiroyli qilib kiyintirib olib, qornini to'ydirib olib o'tirishni. Gapirsan ham Xalid. Kecha sochimni yuvgan edim, shuning uchun bugun jingali qilaman. Kстати, men sochim jingali qilayotganda har doim prям quruq soch bo'ladi-yu, ho'lmas, nammas. Shunaqa holatda jingali qilaman. Agar sal namroq, ho'lroq qilsam, jingalilarim yaxshi turmaydi-da, tushib ketadi. Aniqroq aytganda, pishni bo'lib qoladi sochim. Xullas kalom jingalligim o'xshamadi, chunki bu dazmol o'zimniki emas edi. O'zim dazmol edi. Kecha dazmolimni qaynisilar olib chiqib ketishgan edi. Shunga o'xshamadi. Akasi dazmolga ko'p narsa bog'liq ekan. O'zimcha dazmol farqi yo'q deb o'ylardim-da. To'la bu dazmolning gradusi past, ish qilib bitta ham jingali o'xshamayapti. Hali kech payt olib chiqib bersa dazmolim boshqatdan qilib olaman. Jingalilarimni. Yana vaqt ketkazaman shunga. Bu yerda Xalid hozir chuchvara yeyapti. Men esa hozir Aminaga kashi beraman. Kстати, men Nestle kashasidan, risovый kashasidan boshladim. Berishi. Yotqizsam yig'layaptimi bola? Shuncha turg'izib yig'diribman. Xalid, ovqating shirinmi? Yaxshi ekan ovqating. Yeyapsam chuchvaralarni. Amina yotsing bo'lardi, onso'roq bo'lardi, ovqat yeyishni o'zim topolmayapman. Papetka yotqizib ko'rishga, agar yig'lamasa. Amina. Qo'sha qiz qo'limga chiqib qoldi. Qachab yotibdi, qachab tur demayapti. Shunisiga ham rahmat. Sizlarga bitta narsani eshittirmoqchi edim. Menda Telegram kanal bor. Agar bilmasanglar, kiringlar. Pastda описаниеda ссылка qoldiraman Telegram kanalimga. Hozir bitta qiz голосовой yuboribdi. Shuning uchun sizlar bilan birga bo'lishkim keldi. Juda ham xursand bo'ldim. Assalomu alaykum, Ranoba, yaxshimisiz? Yaxshiribsizmi? To'qonga priятно bo'lib ketdi. Shuni sizdan motivatsiya olaman-da. Yo'da aytibdilar. Yaxshi niyat qilinglar.
hammasi amalga oshadi. Faqat havas bilan qarang ekaningizga mana shu uxudagi kosmetikalarga tutib havasim kelganida. Keyin sizni yuzingizdagi yaltirashlarni ko'rib xo'jayinimga ko'rsatdim-da, mana dadasi qarang, shu kishi shundan olgan ekanlar, shunaqa havasim keldi shu kishiga desam, dadasi qancha ekan, xo'psan zakaz qil, mayli. Devordilar, birinchi martada Ranopa, xursandman, hozir zakaz qildim mana Xitoydan. Ko'rasizlarmi qizlar, shunaqa mana xursand bo'ldim. То, что shunaqa как бы turmush o'rtoqlari ularga zakaz qilib berganlariga Lagom degan kosmetikani ishlatayotgandim-da oxirgi payt. Rostdan mana xursand bo'ldim. Так приятно. Xuddi o'zimga kimdir mudrab berayotgandek. Ishqilib shunaqa. Так что har doim yaxshi niyat, havas qilinglar, yaxshilik haqida o'ylanglar. Aya bo'ldingmi? Bo'ldim. Voy, молодец. Yana yeysanmi? Yana yeysanmi? Endi senga xonim beraman, bo'ladimi? Yeysanmi xonim? Nima yeysan? Cho'ri yeysanmi? Suv ichasanmi? Bo'ldi, pastaylab beraman. Bo'ldi, Xalid o'zi menga idishi bilan bunaqasini beryapti. Nima deylardi, vilkasini. Hozir beraman boshqasini, xo'p? Bo'ldi. Sochlaringni to'g'rilab olasam, sirnik yeysan, sirnik pishirib beraman. O aytgancha bizani kuni Telegram kanaldagilar bilan birgalikda sirnik pishirdi и retsept ular bilan birga приблизительно bo'lishdim. Plus yana bitta video oldim o'sha retsept bo'yicha, o'sha lentada bor u video, ko'rsanglar bo'ladi. И sirniklarni men muzlatib qo'ygan edim. Hozir olib qo'ydim. 2-3 tasini pishirib o'zim и o'g'lim bilan yemoqchimiz. Kстати, kim qanaqa retseptdan sirnik pishiradi? Yozib qoldiringlar kommentariyda. Men hech qachon o'xshamas edi. Har doim ichidagi anaqasi pishmay qolar edi. Bu galgisida esa juda ham o'xshadi. Birinchi kun Aminaga kasha berayotganimda ozgina berdim-da, na ko'p emas. Kashasi tugagandan keyin shunaqa menga bir to'polon qilsa bo'ladimi bu qiz? Baqirib yig'lab, yana bergin deb, lekin qo'rqdim berishga. Birinchi kunga baribir og'irlik qiladi. Ozgina boshlasa, ana oshqozon zo'r o'rganadi-da. Nima qilasan, Xalid? Ko'cha tomosha qilasanmi? A? Xalid. Yordam beraymi? Amin, nyam qilasanmi? Aminani yotqizib qo'ydim. Amin uxlab qoldi. Endi esa sizni telefonimiz qaraydi. Bunaqa sirnik. Shunaqa holatda muzlatib qo'yganmiz. Hozir pishirib beraman. Bisam. Sirnikni esa maslo gxida pishiramiz. Bunaqa toplёное масло. Oddiy saryo bor, saryoga o'xshagan yog'ni shuni qovuramiz. Aminaga hozir smesk berdim. И, kстати, ertalab холодильникdan shunaqangi hipni olib qo'ygan edim, morkovkaligini. Iligandan keyin hali birpas turib uxlashdan oldin ozgina beraman. Kстати, uxlamadi, turib oldi. Qorni ochib ketgan ekan, smesk berdim. Xullas kalomlarga yangi uzunimda yurolmadim. Qo'llarim anaqa bo'lib ketdi. Ana o'rlashib ketdim-da, men buni kiyib oldim. Kстати, hozir men mikrofon taqib olganman, sekin gapiraman, chunki agar o'g'lim bilib qolsa, mikrofon taqganimni sразу olib qo'yadi. O'ziga sirniklar ham pishyapti, такой rumyanный, chiroyli bo'lib. Men kстати past olovda pishiraman, qovuraman, past olovda qovuraman-da. O'shanda sekin o'zi propitatsiya qilib, o'zi anaqa pishadi. Hozir ko'rsataman sizlarga. Oxirgacha ham qovurib oling. Amina sutini ichyapti. Hali ham ichib bo'lmadi. Shunaqa gaplar. Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. U yerda mana hozir ham qizlar bilan yozishib gaplashib o'tiribmiz. То есть ularga sразу birinchi очередda hamma narsa bilan bo'lishaman. Sizlarga ko'rsatishni chiqdim, mana bunaqa sirniklar chiqdi. Такой rumyaный, хрустящий, ichlari ham pishgan. Buni retsepti bor. Bo'lsa ham zo'r. Bilasizlarmi, Amina bu gal точно uxladi. Bilasizlarmi, har kuni ertalab turganimda ana nimadir neobычный narsalar холодильникdan olaman deb, soch kecha payt turmush o'rtog'im xonim olib keldilar. Ana bozor xonimi bor, shuni olib keluvdilar. Ish qilib o'zim yatlab oldim. Aytdim, "Vot hozir ikkita bolaga ovqat berib, keyin o'zim yeyman" dedim-da. Nima deb o'ylaysizlar? Bo'ldi, o'tib ketdi. Hozir men Xalidga yana ovqat pishiraman. Uxlashidan oldin yeb olish uchun ovqat pishirib uni yedirgunimcha Amina uyg'onadi.
Sootветственно, man deganda choy ichishga ulgurmayman. Еще bilasizlarmi, kecha ovsinim funchoza qilgandilar. O'sha funchozani ham hozir yeyman, spokойствияda deb o'yladim. Lekin chuchvarani xom sanadim. Shunga hozir hamma narsani xolodilnikka solib olib qo'yaman. Xalit, qattasan? Qatga bekinding? Seni topolmayapman. Xalit. Qilib shunaqa. O'zi faqat nimadir yeyishga kechasi vaqtim bo'ladi. Ikkita bola uxlagandan keyin soat 10 da kuxnyaga chiqaman. Yeyim yegan narsalarni olib, spokойствияda, bolalarsiz, jimjitlikda yeyman. Boshqa payt hech qaysi planim o'xshamaydi. Chiqib shunaqa gaplar. Hozir endi Xalitda stulchikni bir qator artib yuboraman-da, keyin unga obedga kotlet pishirib bermoqchiman. Ribni kotlet. Kotlet juda ham yaxshi ko'radi. 24 soat kotlet bersam ham yeyveradi. Eng yaxshi ko'rgan ovqatim. Как раз hozir stulchikni yuvib qo'yaman-da, keyin ovqat yeguncha qurib turadi. Xalit, qattasan? Kirlarni yig'ib qo'ygin. Xalit naryoqda anaqa qilyapti. Bekin voyamanda. Shunaqa bekinish o'rgan bo'lganda, bekini bo'ladi. Posudalar bor, ertalab ham turgandan keyin unga ovqat beraman deb o'zim o'rtada nima ko'rinib qolsa anaqa qilaman. Keyin ikkalasi mana obedda uxlaydi. Xudoga shukr, ikkalasi obedda как положено uxlashadi. Men o'sha payt obedda chiqib posudalarni tez yuvib tashlayman. Sen menga yordam berishga keldingmi, Xalit? Voy, o'zim aqlli bolam. Yordam beryapsanmi? Молодец. Молодец. Значит, обедga kotlet qilamiz. Скорее всего, первыйga супчик qilaman, такой легкий frikadelkali супчик. Или frikadelkali супчик o'zini qilamiz. Suyoqat beramiz. Shunga ertalab chuchvar edi, hozir suyoqat berib, o'shani qilamiz. Bunaqa lapsha solaman joniga. Eshitdim bunaqangi frikadelkali anaqa. Tayyor lososli, dumaloq sharikli losos balig'idan buni просто tam ichiga kartoshka, piyoz solib supchik qilaman-da, и bunaqa rangli lapshani so'varaman ichiga. Hozir birpas muzlab tursa, hozir idish yuvib, suv qo'yib yuboraman. Mana Xalitga qotgan supchikim, ko'rsanglar bo'ladi. Frikadelkali supchik. Men kechga Perfetto'dan bunaqangi burgerli zakaz qildim degilaga. Ponchik, burger, shaurma, iced tea и naryoqda yana hot-dog turibdi. Kстати, Xalit hozir uxladi, Amina esa uyg'ondi. Almashdi ikkalovligisi. Bilasizlarmi, hozir video yozuvdim-da, kommentariyalar haqida. Birinchi bo'lib Amina uyg'ondi. Keyin video oldim, chalakam chatdi. Qiyshuqin qirqib, undan keyin esa Xalit turdi. Shunaqa. Nima yoqmayapti? Ko'taraymi? Ke. Oppa. Shunaqa yotish yoqtiradi Xalit. Amina bombina. Bizlar gaplashasanmi? Gapir. Kesos ham tashiymiz, gaplashamiz. Gaplashamizmi, Ami? Yo'q, yig'lama, Amina. Ami. Gapir, Amina degin. Yo'q. Amina, yig'lama. Birpas tashiylik. Voy degin. O'zimcha xayollarimda rosa zo'r ssenariy o'ylab topaman, deyman, bunaqa qilaman, bunaqa montaj qilaman, bunaqa ideyalar qilaman deyman-da. В итоге ikkita bolani o'zini plani bo'ladi. Kech payt esa почти har kuni 2-3 gacha o'tiraman, montaj qilaman, ozvuchka qilaman. 9-10 da уже ikkita bola uxlaydi, keyin o'zim ishlarimni qilaman. Shunaqa. Ну ладно, shunisiga ham Xudoga shukr deymiz. To'g'ri qiyin. No, zato shu blogging orqali juda ham ko'p o'zimga foydali narsalarni olaman.
Misol uchun hozir mana bu yerda posуда yuvishim kerak. Ну, foydali emas demoqchi, bugungi hozir ishlarimni aytib beraman sizlarga. Hozir naryoqda bir dunyo posuda bor uydan ichida. Mana bu yerda kirlar bor, ular уже qurigan, ularni уже taxlab olib qo'yish kerak. Так, yana nima? Xonamda bir stopka kir bor, kir mashinaga sovorishim kerak. Вроде oson, yengil ishlar, 2-3 minutda qilinadigan ishlar, lekin ikkita bola agar ruxsat bersagina bu ishni qilsa bo'ladi. Скорее всего, Aminani qorni ochdimi? Hatto yaqinda ovqat yegan edi. Xalit ham yaqinda ovqat yegan. Uncha просто bu qiz ham ko'tar deyapti. Ami, yig'lama. Gaplashamiz Amina. Uncha shirin qizsan. Seni deb yeb qo'yish kerak. Ami. Xalit Aminani ham ko'taramizmi? Yaxshi ko'rasanmi Aminani? Ami, yig'lama. Bo'ldi, ke. Xayrli kun hammaga. Bugun yana yangi kun. Kech payt ololmadim oxirgacha. Вот, так что bugundan davom etib ketaman. Hozir o'g'lim bilan Timur birga ishxonaga ketishdi. Men esa qizim bilan qoldim. Anchadan beri qizim bilan yolg'iz qoldik. Qaranglar bu qizni shirinligini. Amina! Ой, проказница! Bilasizlarmi, hozir bu baqiryapti, lekin qaziyada azmintginadan keyin qorni ochgan esga tushadi, keyin yig'lash boshlaydi. Ungacha men bunga tez kashi qilib qo'yishim kerak. Voy, chachchiqim bolam. Shunaqa ham shirin bo'ladimi bular? Shunaqa yaxshi ko'raman o'zim bolalarimni. Voy, prям ashal. Надеюсь, sizlarga qiziq bo'lyapti. Deyarli kunim bir xil o'tadi. Faqat shu ikkita bola bilan vaqtim o'tadi. Ovqat pishiraman, uxlayman, bukunaman. Xo'sh, shunaqa. Men sizlarga narsa ko'rsatmoqchi edim. Eng birinchi mani anaqam. Hozir bir minut. Mani eng birinchi сотрудничеством Kidsplay bilan bo'lgan. Haligacha постоянно Kidsplay ko'rsataman-da. Ularni marketinglari o'shanda men unchalik подписчиklarim yo'q edi, unaqangi odam ham yo'q edi demanda, lekin menga ishonib o'shanda reklama bergandilar-da menga. Bilasizlarmi, shunaqa xursand bo'lganman. Shunaqangi bir Kamila degan ayol menga shunaqangi bir yoqqanlar-da. O'zlariga ham подписка bo'lgan, o'zlari именно Instagramni yurg'izish haqida juda ham zo'r kontentlar qo'yadilar-da. Agar kimga qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsanglar, sizlarga ularning Instagramlariga ссылка qoldiraman. Или Kamila Mahkam deb yozsanglar chiqadi. O'sha poiskda такой qora sochli, chiroyli qiz. Menga hozir anukuna istoriya qo'ydilar. Tipo kimga agar kitoblar kerak bo'lsa, вот o'g'limning kitoblarini men sortirovka qildim. Agar kimga kerak bo'lsa yozinglar deb, avlab ishoninglar farzandlarga shunaqangi zo'r e'tibor qilib, shunaqangi zo'r kitoblar sotib oladilar. Men ham havas qilaman-da. Вот, yozdim, menga yuboribdilar. Qaranglar, bir dunyo kitob. Sizlarga ham ko'rsatib dedim. Hozir bitta-bittalab ko'rsataman nima kitoblar yuborganlarini. Tak, sizlarni teparoqqa qo'yib qo'yaychi. Yaxshi ko'rinish uchun. Demak, bunaqangi kitobcha yuboribdilar. Bunaqa Мои питомцы degan kitob. Keyin o'g'illari dinozavr esa yoqtiradilar-da. Dinozavr haqida kitob yuboribdilar. Bunaqa har xil интересный, hozir Xalit kasal baxtliroq, но sekin-sekin хотя бы rasmlarni tomosha qilamiz birga. На лесной опушке bunaqa kitob. Bu, kстати, interaktivniy kitob ekan. Mana ochsanglar, ichida har xil naqalar, misol uchun. Он чистюля еще тот моет все в воде. И bu yerda ochsanglar, bu yenot. Как стихотворный naqada. Xudo xolasa o'rgataman. Пока что Xalitga faqat o'zbek tilida bilan gaplashaman, chunki tili ikki xil bo'lib qolmasin deyapman-da. O'zbekcha, ruscha bo'lmasin, faqat o'zbek tilida gaplashaman. Sekin-sekin rus tilida gaplashib boshlaganimizda mana shu kitoblardan men unga she'rlarni yodlattiraman. Так, keyingi kitob Уроки вежливости. Bunaqa 3 kotani kitobi. Qaranglar, качество просто vau. Shunaqangi bir kartinkalari sochniy, yarki, juda ham zo'r. Adashmasam bunaqa ishlaydigan kitob ekan bu. Buni anaqa qilish kerak. Batareykasini almashtirish kerak. Haliroq turmush o'rtog'im kelsalar, mana bu yerdan batareykasi chiqar ekan, batareykasini almashtirib beradilar. Shunaqqa 3 kota kitob. Keyin bunaqangi o'zbekcha kitob, yo'da raskraskali kitob ekan. Qiziqarli. Buncha nakleykalari bor shekilli. Nakleyka ekan. Voy, bu raskraska ekan, bor-ku.
buni ham qalamlab beraman-da, Xalitga birga anaqa qilamiz. Keyingisi oq terakmi, ko'k terakmi, o'zbekcha kitob. O'zbekcha kitob bizga в самый раз. Bitta ham o'zbekcha kitob yo'q edi. She'riy talqinda yozilgan ekan unaqali. Zo'r ekan, qaranglar. Tak, menga juda ham yoqadigan mana bunaqa kitob bu, nima deylardi, Easy Boxmi, Busy Boxmi, shunaqa deylar shekilli, Busy Bookmi, shunaqangi bunaqa. Unda mana misol uchun bunaqa narsalarni qo'yib qilinadigan. Shu qilib zo'r. Rahmat kattakon ularga. Hali hozir Xalit ketgan-ku, kelgandan keyin ko'rsataman unga kitoblarni. Zo'r farzandinglar bo'lsa shunaqa bolalarga narsa olsanglar xursand bo'lib ketaverar ekansizlar borib. Endi shu narsani tushunishni boshladim. Qilib shunaqa gaplar. Mana niyat qildim, xudo xolisa bolalarim ham katta bo'lsa, mana shunaqa kimga agar shunaqa kitoblar, kiyimlar kerak bo'lsa berib yuboraman. Kiyimdan уже правда kech qoldim, уже bitta jiyanim tug'ishi kerak edi-da, o'zim yaqin jiyanim, biz yaxshi ko'raman uni, o'sha qizga berib yuborganman. Shu qilib shunaqa gaplar. Amina, kстати, yotibdi. Yotibdi, o'yinchoq o'ynab, уже sekin-sekin o'yinchoqlarni ushlashni o'rgangan. Вот, men esa hozir sekingina влажный уборочка qilib olaman, chang-panglarni artib, pilsos qilib olaman xonani. Men hozir zakazim bor edi, foto tikyapman. Tikib bo'lib berib yuborishim kerak edi. Aytgancha adashmasam ko'pchilik biladim, bilmaydim, lekin shunaqangi devishniklar uchun fotolar tikaman. O'zim fotolar, qo'lga taqadigan braslet, yana turli xil aksessuarlar. Alohida Instagram stranичкam ham bor. Zakazlar bilan. Kстати, bilasizlarmi, O'zbekiston bo'yicha hozir endi ko'payib ketdi unaqa organizatsiyalar, lekin eng birinchi bo'lib men ochganman deb 100% olaman, chunki payt hali umuman unaqa anaqalar yo'q edi. Fotolar hech kim tikmas edi-da. Sizlarga aytib beraymi, tarixini qanaqa men buni boshlaganman. Xullas kalom, o'rtog'im Dilani to'yi bo'lish kerak edi avgustda, получается где-то iyun oylarida o'sha devishnik qilmoqchiman dedi. Keyin birga ko'rishdik, internetda qidirdik, nech pul ekan fotolar, qayerda bor ekan o'zi imенно devishniklar uchun. Chunki Rossiyada ko'p bo'lardi shunaqa. Получается shunda foto qidirganmiz, lekin hech qayerdan foto topa olmaganmiz. Keyin esa aytganman, davay делиться o'zimizni tikkanmiz. Keyin bozorga tushganmiz, qidirganmiz, o'zimiz shunaqa qilganmiz, keyin qizlar hammamiz yig'ilganmiz, o'zimizni tikkanmiz. O'sha payt ideya kelgan, a может быть prokatga beraymikin deb shunaqa. Keyin stranичка ochilgan, boshlaganmiz, boshda OLXga berganmiz e'lon. Bir oyda bitta dona klient bo'lardi-da. Keyin men erga tegdim, o'rtada sal payt to'xtab qoldi bu biznesim. Keyin sekin-sekin yana rivojlantirib, ish qilib shunaqa bo'lib, hozir уже ancha kattakon organizatsiya. Blogim bo'lib bunga qaramay qo'ydim, o'zi ancha sal passivniroq bo'lib ketyapti zakazlarim. Kuni kelganda, vaqti kelganda men mana shu tikkan fotolarim orqasidan ancha narsalarimni qilib oldim-da, to есть o'sha yerda olgan daromadim orqasidan. Shuning uchun qizlar biznes yo'q joydan paydo bo'lar ekan. Yo'q joyda shunda o'tirganda ideyalar, g'oyalar kelib biznes bo'lar ekan. Shunaqa gaplar. Tak, bo'ldi, tikib hozir endi berib boraman klientga. Mana tayyor bo'ldi. Bunaqa uzun foto. Sochkim dop qilinadi-da, такой yergacha tushadigan, bu такой более свадебный. Anaqa qilingan. Shunaqa, надеюсь, ko'rinmabdi. Kстати, Amina uxlab qoldi. Mana u bilan birpas o'ynab, keyin o'zini shunday adyoliga o'rab qo'ydi. Bilasizlar, meni ko'z yosh bilan o'zi kamdan-kam holatda uchratish mumkin. Bugun bu jongilarni o'lgan kunlar edi. Qaynamaga rasmiylashadilar. Muzikani montaj qildim-da. Как бы tayyor bo'lgan videoni ko'rib, shunaqangi bir ko'z yosh keldi, ishonasizlarmi? Men bu jonni ko'rganman. Menga ularni ko'rish anaqa nasib qilgan. 86 yoshda olamdan o'tganlar, oxirgi kungacha hamma qizlar yonlarida bo'lgan, o'sha hayot bo'lganlarni ham qarayirdim deyman. Har doim niyat qilardim, Allohim, menda ham shunaqa bo'lsin. Kelajakda oyimga, qaynonamga shunaqangi bir qarichiligida, yonligisida bo'lay, o'sha maza qilib, o'sha ухаживать qilib yuraydi, постоянно so'rardim-da. Bilasizlarmi, naверное, bu baxt. Shunaqangi bir ota-ona 100 yoshga kirib va shu kungacha ularga parvarish qilish, qarash, yonida bo'lish.
o'shanga ko'rib shunaqangi bir ta'sirlanib, shunaqangi bir chiroyli hayot kechirganlar-da buja aytsa bujon o'sha erlari anaqa o'sha farzandlari yonida bo'lgan, oxirgi kunlar ish qilib juda ham zo'r. Hammaga nasib qilsin mana shunaqa qarichilik, ota-onani qarichiligida tomosha qilish, ухаживать qilish. Shunaqa balkim bundan keyin kichkina kусочек qoldiraman sizlarga ham. Juda ham zo'r muzika, juda ham zo'r anaqa ta'sirchan, zo'r video chiqqandi. Shunaqangi bir yana shirin kampir bo'lgan ekanlar, прям bo'ladi-yu, сказкаlardagi shiringina anaqalarcha kampir sholi. O'sha payt unchalik ahamiyat bermagan ekanman-da. U payt unchalik anaqa qilmagan bilan mana hozir videoni yana boshqatdan ko'rib, o'sha xotirlarni eslab, shunaqangi bir ta'sirlanib ish qilib unaqa ota-onamizni hamisha o'sha 100 yoshgacha hammani ota-onasi 100 yoshgacha qilsin. Ilohim hammaga nasib qilsa mana shunaqangi juda ham kattakon yoshda ota-onaga qarab yurish. Voy, shunaqa gaplar. Men hozir shunaqangi bir ajoyib mazali sufle qilaman. Sizlarga ham ko'rsatgim keldi. Skоворodkada pishyapti. Kстати, buni retsepti anaqada bor. Video qilib oldim. Bemalol qilib ko'rsanglar bo'ladi. Foydali, mazali, ichida hamma narsa bor. O'zi aslida menda детское пюре qolib ketyapti. O'sha детское pюredan shunaqangi sufle qilardim. Salom, tezda qilyapman, hozir bemalol gapiraman. Детское sufleim qolyapti. Детское pюredagi anaqam qolib ketyapti, Aminaga bergan. O'shandan men hozir sufle qildim. Hammaga salom. Bugun yangi kun va biz bugun blogerlar bilan ko'rishdik. Hozirga ham ko'rsataman kimlarni ko'rishganimizni. Nice Joy degan joydamiz. Hamma bola bilan kelganman, qizimni kстати oyimga tashladim. O'g'lim o'zim bilan oldim. Munisa opa, привет qiling. Bu vlogimga Nodira, Dildora hammani отметкасini pastda qoldiraman. Bu yerda Feruza o'tiribdi, bu yerda Sevara. Nimalar ovozlar YouTube'ga? Nimalar ochish kerak hozir? Bitta kuritsangizni oldim. Yo'q. Bir marta unaqa uchun ishladim. Nima? Shva bilan ishladim. Bir marta bitta video qilib berganman. Keyin yozdim. Nimadir kerakmi deb unaqa ishlaydigan emas. Ko'chganim uchun lattalarga faqat nima qilib yuborsiz risk bergandim. Nechta yubordi? Endi narsa borayotgan edim, ulgurmamiz. Chiqib bo'ldi dastavkadan. Har oy boshida 15 ta 15 kecham degan anaqa. Shuni ham shunaqa aytdimi? 2 bo'lishdi, menimcha. O'rtog'im oyi boshida 7 kuni kecha 4 ta videoni ham so'rab oldi undan. Nimagadir sразу vaqtli. yo'q. Qilingizmi? Juda ham tez. Keyin mana narsalar yubordim. Ikkita pochka kattasidan, ikkita pochka kichkinasidan bu yoqib mana. Hammasi tik suv. Hadis ovqatga beraymi, Ra'no? Bosh ovqatga bering. Yashasa boshqa beraman. Bo'lmaydi, yemaydi. Siz davay bering. Yo'q, nima? O'zing ye. Ra'no, o'zing ye, olib beraman. Сейчас я с ними очень сложно кушать, да? Ты bular qutishadi shunga. Bilan to'ydirib, bular qachon ovqat o'shandan ovqat yeyman. Bir oylik O'shaning uchun men mashta ovqat yeb ketaman. Menda 1,5 million. Sizda necha bo'ldi, Sevar? Bir oylik ahvatingiz. Instagram'dan 2 million